Assalomu alaykum. Efirda vaziyat 24. Dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. Avtomobil o'g'irligiga oid jinoyatlarga o'z mol-mulkiga beparvolik ham sabab bo'lmoqda. Bir nechta xonadondan o'zgalar mulkini o'margan shaxs ushlandi. Poytaxtimizda talonchilik jinoyatini sodir etgan fuqaro qo'lga olindi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan turli tovar moddiy boyliklarning bojxona chegaralari orqali noqonuniy ravishda olib o'tilishiga chek qo'yildi. Oramizda shunday kishilar uchrab turadiki, bilagidagi kuchini halol mehnatga sarflash o'rniga aksincha egrilik bilan oson daromad topish istagida, ya'ni o'g'rilik, talonchilik paydo bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan esa kichik o'g'riliklar nafsining hakalak ochishi oqibatida kattalashib boraveradi. Hozirgi lavhamizda poytaxtimizda sodir etilgan talonchilik jinoyati haqida so'z yuritiladi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida avtomobil olib qochilishi bilan bog'liq yuz bergan voqeada esa ogohlantiruvchi qurilmaning yo'qligi Matiz egasiga qimmatga tushdi. 4-aprel kuni bo'ldi bu voqea. Mashinam ochiq qoldirib ketgan ekan 3-aprel kuni. 4-aprel kuni tushsam, ishga ketar chog'im mashinam yo'q. Orqa oldimga qaramasdan chiqib ketib qolman uyga, shoshib. Shu ochiq qolib ketibdi, shu odam tushib, mashinam olib chiqib ketibdi. Qo'ng'iroq qildim bizkiga, yetib kelishdi, tez aniq chora ko'rishdi. Qisqa muddatda mashinam topildi. Hammaga dars bo'lsin, iloji bo'lsa mashinani kaltini o'zida qoldirmanglar. Har doim tushganingizdan keyin qarab, hamma joyiga yopdimmi, yopmadimmi, yopib chiqib ketishni tavsiya qilaman. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi 102 markaziga kirib tushgan murojaatga binoan darhol tezkor qidiruv tadbirlari olib borildi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay o'g'irlangan mashina topildi, uni minib ketgan noma'lum shaxs qo'lga olindi. Voqea joyiga tezkor tergov guruhi bilan birlikda yetib borib, olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida Ismoil ismli shaxsning Matiz rusumli avtomashinasini noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlab ketganlik holati bo'yicha murojaati inobatga olinib, bu holat bo'yicha tezkor surishtiruv ishlari olib borildi. Tadbirlar natijasida mashinani olib qochgan shaxs aniqlandi va tergovga olib kelib taqdim qilindi, topshirildi. Ichkilik insonni ne ko'yga solmaydi deysiz. Shu kuni do'stlari bilan bazm qilgan ayblanuvchi oxir oqibat birovning mashinasini eshigining ochiqligidan foydalanib minib ketadi. Olib qochgani yetmagandek, o'zganing transportida bir nechta boshqa avtomobillarni pachoq qilishga ham ulguradi. Shu qadar mast bo'libmanki, oxiri nima ish qilayotganimni ham eslay olmadim. Yodimda qolgani shuki, avtoturargoh yonida to'xtab, vaqtni bilish uchun soatimga qaradim. O'shanda soat tungi 3:30 edi. Qolgani yodimda yo'q. Ko'zimni ochsam uyda ekanman. Bir payt profilaktika inspektorimiz menga qo'ng'iroq qildi va qayerda ekanligimni so'radi. Ichki ishlar bo'limiga kelishimni aytdi. Borganimda meni qo'lga olishdi. Ko'chadagi mahallalardagi kuzatuv kameralari orqali olingan video materiallardan men o'zimni tanidim. Birovning mashinasini minib ketganimni tan olmay ilojim yo'q. Tasvirdagi odam ham menman. Matiz egasidan esa uzr so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Я в этом раскаиваюсь, конечно. Безумно очень раскаиваюсь. Hozirda mazkur holat yuzasidan avtotransport vositalarini olib qochish, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyat alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari davom etmoqda. Hozirda ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Sodir etilgan jinoyat esa jazosiz qolmasligi aniq. Ammo bu safar ham e'tiboringizni yana o'sha dolzarb mavzuga qaratmoqchimiz. Avtomobilning eshik va oynalarini ochiq qoldirmang. Kalit, pul va boshqa qimmatbaho buyumlarni salonda saqlamang. Bir so'z bilan aytganda, jinoyat uchun sharoit yaratib bermang. 5-apreldan 6-aprelga o'tar kechasi soat 2:00 ikki nafar noma'lum shaxs Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Chimgan qishlog'ida birovning xonadoniga devordan oshish yo'li bilan kirishadi. Jinoyatchilar narxi 1,700,000 so'mlik telefon apparati va 2,200 AQSh dollar pul mablag'larini olgan vaqtida xonadon egasi uyqudan uyg'onib qoladi. Ammo o'g'rilar hodisa joyidan yashirinishga ulgurgan. Mazkur holat yuzasidan Bo'stonliq tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 3-qismi B bandi talonchilik, ya'ni uy joyiga g'ayriqonuniy ravishda kirib, o'zganing mulkini ochiqdan-ochiq talon-taroj qilish bilan
jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov tezkor harakatlari davomida ushbu jinoyatni 24, 26, 25 va 27 yoshli fuqarolar sodir etganliklari aniqlanib, ulardan biri Akbar ismli shaxs muqaddam o'g'irlik, bosqinchilik jinoyatlari bilan bir necha marotaba sudlanganligi aniqlangan. Hozirda yuqoridagi shaxslar har biri protsessual tartibda ushlanganlar. Halol mehnat qilish o'rniga o'zgalar mulkini talon-taroj qilishni kasb qilgan qo'li egri shaxslar oramizda uchrayotgani achinarli. Nahotki ular bunday qilmishi bilan uzoqqa bora olmasligini tushunishmasa. Ushbu tasvirlarda 2021-yil 25-mart kuni Mirobod tumani Oybek metro bekati yonida sodir etilgan talonchilik jinoyati muhrlanib qolingan. Unda 11 sinf o'quvchisi bo'lgan qizning bo'ynidan narxi 5 million so'mlik tilla zanjir noma'lum shaxs tomonidan yulib olib qochilgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida boshqa kuzatuv kameralari ham ko'zdan kechirildi va tez fursatlarda o'g'rining shaxsiga aniqlik kiritildi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur jinoyatni tanishlarining orasida Tarzan laqabi bilan mashhur bo'lgan 1992-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Begzod ismli fuqaro tomonidan sodir etilganligi aniqlandi. Va u bilan suhbat jarayonida shu narsa ayon bo'ldiki, u asosan jinoyatlarni odam gavjum bo'ladigan joylarda hamda voyaga yetmagan, himoyasiz va yakka holdagi yoshlarga nisbatan sodir etish va muqaddam bir necha marotaba jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan sudlanganligi aniqlandi. Gumonlanuvchi bilan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida u jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan tilla zanjirni eski juva bozori oldida noqonuniy tilla buyumlar oldi-sotdisi bilan shug'ullanuvchi noma'lum shaxsga 1 million 800 ming so'mga sotganligi ma'lum bo'ldi. Men bilmayman, shayton vasvasa qildimi? Tiqish kirayotgan ekan bir o'zi ekan. Bo'ynidagi zanjirni yulib ketdim. Hozirda yashimdan judayam qattiq pushaymonman. Davlatimiz qanini kechirsa, uyda qashshoq bo'lib qolsa ham hech qachon bu ishdan qaytmasdim. Hech qachon harom yerga kirmasdim. Judayam qattiq pushaymonman. Tergov harakatlari davomida gumonlanuvchi ushbu talonchilikdan 20 kun avval ham Mirzo Ulug'bek tumanida xuddi shunday jinoyatni sodir etganligi aniqlandi. U markaz bir dahasida voyaga yetmagan 11 sinf o'quvchisi bo'lgan qizning ham tilla zanjirini o'g'irlab 1 million 300 ming so'mga sotib, o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborganligi ma'lum bo'ldi. 2021 yil 4-mart kuni soat taxminan 14:00 Mirzo Ulug'bek tumani markaz bir dahasi 17 uy oldida noma'lum shaxs tomonidan voyaga yetmagan, ya'ni 2003 yilda tug'ilgan Dinara ismli qizni bo'ynidagi tilla zanjirini yulib ketganligi to'g'risida xabar kelib tushgandi. To'plangan jinoyat ishi bo'yicha materiallar barchasi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari nihoyasiga yetkazilib, tuman prokuratura orqali sudga yuborildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ota-onalar va maktab o'qituvchilaridan voyaga yetmaganlarning qimmatbaho taqinchoqlar va qimmatlikka ega bo'lgan buyumlarni o'zlari bilan maktabga olib kelmasliklarini qat'iy nazorat qilishlarini so'raydi. Zero voyaga yetmaganlar xavfsizligi uchun nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar, balki barchamiz birdek mas'ulmiz. Yana bir o'g'irlik bilan bog'liq jinoyat Andijonda kuzatildi. Xo'jaobod tumanida yashovchi ustasi farang shaxs oldindan reja tuzib, bir kunning o'zida bir nechta xonadonlarni talon-taroj qilishga ulgurgan. 2021 yil 19-mart kuni soat 9:30 larda noma'lum shaxs Xo'jaobod tumanida yashovchi fuqarolardan birining yashash xonadoniga hovli tomondagi devor orqali g'ayriqonuniy ravishda kirib, uydan narxi 500 ming so'mlik sariq metaldan ishlangan bir dona ayollar uzugi va bir dona bilak uzukni yashirin ravishda o'g'irlab, hodisa joyidan yashiringan. Bundan tashqari ushbu shaxs shu kuni soat 11:15 larda tumandagi yana bir fuqaroning yashash xonadoniga kirib, u yerdan bir dona narxi 80 ming so'mlik telefon apparatini va uy egasining kiyimi cho'ntagida bo'lgan pullarni yashirin ravishda olib, hodisa joyidan yashiringan.
Uning boylikka bo'lgan xumori bosilmasdan o'g'rilik jinoyatini sodir etishni takroran davom ettirib, shu kunning ikkinchi yarmida Xo'jaobod tumanida istiqomat qiluvchi galdagi fuqaroning yashash xonadoni darvozasi xo'jalik arqonchasi bilan bog'lab ketilganligi, uyda hech kim yo'qligidan foydalanib mehmonxonaga kiradi. Qimmatbaho buyum va narsalarni o'g'irlash uchun shkaf va ko'rpalar orasini qarayotgan vaqtida xonadon egasining voyaga yetmagan o'g'lining uyga kirib qolishi natijasida jinoiy qilmishini o'ziga bog'liq bo'lmagan holda oxiriga yetkaza olmaydi. Abitdan keyin birlardan keyin maktabdan kelsam darvoza ochiq edigan 3-4 marta darvozadan hech kim chiqmadi. Keyin quloq solib tursam traktorda tashchiga men doshim eshib tashchiga tikka turibdi. Men uyga kirsam 2-3 narsa titrayan ekan. Pasportlar, dadam hujjatlari, ko'rpalarni yiqitgan ekan bir ikkitasini. Kimsan dedim. Yugurib men doshim eshitib qochib ketdi. Orqasidan devoldan oshib quvladim. Quvlaganimda Abdulla kusha berdi. Ichki ishlar xodimiga topshirdik. Sho'rinda aytib o'tdi joiz, o'g'irlik jinoyatlarini oldini olish bo'yicha olib borilayotgan keng qamrovli profilaktik ishlarga qaramasdan, ko'plab jinoyatlarga fuqarolarimizning befarqliklari, o'z mulklariga xushyor emasliklari ham sabab bo'lmoqda. Zero o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan naql bejiz aytilmagan. Shunday ekan, har birimiz eng avvalo o'z mulkimizni o'zimiz asrab, xushyor va ogoh yashashlikni unutmasligimiz zarur. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilib, o'ta xavfli retsidivist Isroil Bozorboy Urinovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-chi moddasi orqali 169-chi moddasi 4-chi qismi va bandi bilan ayb e'lon qilinib, jinoyat ishi jinoyat ishlar bo'yicha Xo'jaobod tuman sudiga yuborilgan. Joriy yilning 10-mart kuni Xovos tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi boshlig'iga pora taklif qilinayotganligi to'g'risida ma'lumot kelib tushgan. Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida haydovchi mas'ul xodimga VAZ-2103 rusumli avtomashinasini jarima maydonchasidan chiqarib berishi evaziga xodimning xizmat xonasida unga 900 ming so'm miqdordagi pulni pora tariqasida bergan vaqtida daliliy ashyo bilan ushlangan. Holat yuzasidan mashina haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-chi moddasi, ya'ni transport vositasini mast holda boshqarganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Shundan so'ng haydovchi Xovos tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'ining xizmat xonasiga bir necha marotaba kelib, ogohlantirishlarga qaramasdan avtomashinani jarima maydonchasidan chiqarib berish evaziga pora taklif qilgan. Mazkur holat yuzasidan Xovos tumani prokuraturasi tomonidan haydovchiga nisbatan Jinoyat kodeksining 211-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Efirda vaziyat 24 hozir e'tiboringizga havola etiladigan holat ham sizni befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Jizzax viloyati ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi inspektorlari tomonidan joriy yilning 3 oyi davomida hayvonot dunyosi obyektlaridan noqonuniy foydalanish bo'yicha jami 135 holat aniqlanib, ularga nisbatan qonuniy tartib bo'yicha jami 122.6 million so'mlik jarima va tabiatga yetkazilgan zarar uchun 62.1 million so'm miqdorida da'vo belgilangan. Ta'minlangan ekologik nazoratga qaramay hududlarda, ayniqsa Aydar Arnasoy ko'llar tizimida taqiqlangan ov quroli bo'lgan elektr qarmoqlar bilan baliq ovlash holatlari hali ham uchrab turibdi. Jizzax viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, nazorat inspeksiyasi hamda bioxilma-xillik bo'limi mutaxassislari tomonidan joriy yilning 28 mart sanasida olib borilgan tezkor tadbir davomida Tuzkon ko'lining 100-chi kontur hududida Zafarobod tumanida yashovchi fuqarolar tomonidan tungi soat 4:30 atrofida elektr qarmoq bilan baliq ovlab chiqqan vaqtida to'xtatilib, ularga tegishli bo'lgan bir dona elektr qarmoq, bir dona rezina qayiq, bir dona akkumulyator, bir dona fonar, jami 40 bosh baliqlar daliliy ashyo sifatida olindi. Bundan tashqari, tungi ovchilardan elektr qarmoq yordamida baliq ovlanishi natijasida hayvonot dunyosiga keltirilgan 9 million 849 ming so'm zarar sud orqali undiriladigan bo'ldi.
Xuddi shu kabi 2-aprel kuni tezkor tadbir davomida Tuzkon ko'lining 100-kontro hududida Zafarobod tumanida yashovchi fuqarolarning tungi soat 1lar atrofida elektr qarmoq bilan boshlangan baliq oviga ham chek qo'yildi. Ovchilar ixtiyoridagi 2 dona elektr qarmoq, 3 dona rezina qayiq, 5 dona akkumulyator, 2 dona fonar, jami 119 bosh baliqlar musodara qilindi. Hayvonot dunyosiga 30 million 870 ming so'm zarar keltirganligi sud orqali undiriladigan bo'ldi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan tovar moddiy boyliklarning noqonuniy aylanmasiga qarshi qaratilgan navbatdagi tezkor chora-tadbirlar olib borildi. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida pochta jo'natmalari orqali narkotik moddalarni respublikamizga olib kirishga bo'lgan urinish fosh qilindi. Bosh pochtamt binosida poytaxtimizda istiqomat qiluvchi shaxslardan biri o'zi nomiga xorijdan yuborilgan jo'natmani qabul qilib olayotgan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan to'xtatib qolindi va jo'natma belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada jo'natmadagi o'yin qurilmasi ichiga bir dona polietilen paket mohirlik bilan yashirilganligi fosh bo'ldi. Uning ichidagi modda esa 47.3 gram og'irlikdagi alfa PVP turkumidagi sintetik narkotik moddasi ekanligi aniqlandi. Tezkor tadbir davomida jo'natmani qabul qiluvchi shaxs boshqaruvidagi Lacetti avtotransport vositasi ham ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasi salonida narkotik moddalarni o'lchash, taqsimlash va tarqatishda foydalanilgan 2 dona elektron tarozi, 18 dona izolentalar, 2 dona kanselyariya pichog'i, metal choy qoshiq, ko'p miqdordagi polietilen paketchalar va boshqa ashyolar borligi aniqlandi. Bundan tashqari ushbu shaxs bilan birga kelgan sherigining yonidan ham 1 dona kapsula ko'rinishidagi Zartex kuchli ta'sir qiluvchi moddasi borligi aniqlandi. Toshkent shahar bojxona boshqarmasi, Toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida esa ko'p miqdordagi tovarlarni bojxona to'lovlarisiz olib kirishga bo'lgan urinishlar fosh qilindi. Xorijdan poytaxtimizdagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga yuborilgan tovarlarni bojxona ko'rigidan o'tkazish davomida 12 ming dona bolalar o'yinchoqlari bojxona yuk deklaratsiyasida hamda yo'l-yuk kuzatuv hujjatlarida ko'rsatilganidan ortiqcha ekanligi ma'lum bo'ldi. Ushbu tovarlarning umumiy qiymati esa 96 million so'm tashkil qilmoqda. Mazkur postda yana bir tadbirkorlik subyekti nomiga chetdan keltirilgan qiymati 1 milliard 91 million so'mdan ziyod bo'lgan 518500 juft tibbiy qo'lqoplarni ko'zdan kechirish davomida hujjatlarda ushbu tovarlarning tashqi iqtisodiy faoliyat tovar nomenklaturasidagi kodlari o'zgartirilgani ma'lum bo'ldi. Shu usul bilan yuk egalari 125 million so'mlik bojxona to'lovlarini qo'shtirnoq ichida tejamoqchi bo'lishgan. Toshkent shahar bojxona boshqarmasi Sergeli tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida ham tovarlarni bojxona nazoratidan yashirincha olib kirishga bo'lgan urinishlar fosh qilindi. Xususiy korxonalardan birining nomiga xorijdan temiryo'l konteynerida qiymati salkam 9000 AQSh dollarini tashkil qiluvchi rangli sharlar, sovg'alarni qadoqlash uchun mo'ljallangan rangli qog'oz va yopishqoq tasmalar, sovg'alar uchun qutular keltirilgan bo'lib, ushbu tovarlarni bojxonada rasmiylashtirish jarayonida 5 million dona sharlar hamda 250 kg og'irlikdagi yopishqoq tasmalar hujjatlarda ko'rsatilganidan ortiqcha ekanligi aniqlandi. Mazkur tovarlarning umumiy qiymati esa 501 million 150 ming so'mni tashkil qilmoqda. Navbatdagi holat esa poytaxtimizning Chuqursoy tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida fosh qilindi. Tadbirkorlik subyekti nomiga xorijdan keltirilgan tovarlarni ko'zdan kechirish davomida bojxona yuk deklaratsiyasi va yuk kuzatuv hujjatlaridan tushirib qoldirilgan tovarlar borligi aniqlandi. Jumladan 299 dona gazda ishlaydigan isitish qozonlari hujjatlarda qayd etilmagan bo'lib, ularning umumiy qiymati 1 milliard 569 million so'mdan oshmoqda. Shu yo'l bilan yuk egalari davlat budjetiga undirilishi lozim bo'lgan 110 million so'mlik bojxona to'lovlaridan bo'yin tovlagani aniqlandi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Vaziyat 24 dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.